Ushbu ko'rsatuvda fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ibratli hayot yo'li haqida hikoya qiluvchi suhbatlar berib boriladi. Suhbatlarda Shayx hazratlariga zamondosh bo'lgan zabardast ulamolar, u zotning oila a'zolari, shogirdlari va muxlislarining xotiralari bilan tanishib borasiz. Usmon Nuriy To'pbosh. Usmon Nuriy To'pbosh hazratlari 1942-yilda Istanbul shahrining Erenkoy dahasida tavallud topgan. Boshlang'ich ta'limni Erenkoy Zehni Pasha maktabida olgan. 1953-60-yillarda Istanbul Imom Xatib maktabida o'qigan. U Turkiyadagi o'z davrining ulug' ustozlaridan ta'lim oldi. Jumladan Jaloliddin O'ktan, Mohir Iz, Nuriddin Topchi, Zekoi Konrapa, Yaman Dada, Abdul Qodir Kecha o'g'li, Ahmad Davud o'g'li, Mahmud Bayram va Ali Rizo Sog'manlar qo'l ostida tahsil oldi. O'qish mobaynida Najib Fozil Qisakurak bilan tanishdi va maslakdosh bo'ldi. U ilm yayma jamiyati, bilimlarni tarqatish jamiyati faol a'zosiga aylandi hamda ilm va xayriya xizmatlarida faol qatnashdi. 1985-yildan Aziz Mahmud Xudoyi fondi ostida xayriya ishlarida asosiy faollardan bo'lib, fond faoliyatini kengaytirdi. Usmon Nuriy To'pbosh hazratlarining ruhiy tarbiya va islom axloqiga doir ko'plab kitoblari yoshlarning asl islom odobini anglashlarida xizmat qildi. Kelmoqda. Hozirda Aziz Mahmud Xudoyi vaqfiga raislik qilib, vaqf qoshidagi jome va bilim yurtida va'z irshodlari bilan ilm tarqatib kelmoqda. Shayx Muhammad Sodiq hazratlari. Shayx Muhammad Sodiq hazratlari bilan 1994-yilda tanishgan edik. U zot bilan yaqindan tanishdik, maroqli suhbat qildik. Donishmandlar aytishadiki, olimning o'limi olamning o'limi kabidir. Ya'ni olimning o'limi vafoti shu darajada buyuk bir ish. Chunki jamiyat uning fayzidan, ruhiyatidan mahrum qoladi. Garchi hozirgi O'zbekiston tuproqlarida juda ko'p olimlar yetishib chiqqan. Ulardan avvalgisi muqaddas kitob Qur'oni Karimdan keyin islom olamidagi eng muqaddas kitobning muallifi Imom Buxoriy hazratlari ham o'zbekistonlik edi. Ruhoniyati bilan butun islom dunyosini oydinlatgan Bahouddin Naqshbandiy hazratlari ham O'rta Osiyoning buyuk shaxslaridan biri edi. Butun Anadolu Bahouddin Naqshbandiy hazratlarining ruhoniyatlaridan sug'orilgan. Imom Ismoil al-Buxoriyni tanimaydigan odam yo'q. Ismoil Buxoriy hazratini tanimayan yo'qdir. Bular O'zbekiston faxrlanadigan buyuk shaxslaridan ba'zilari xolos. Albatta, bunday shaxslarni ko'plab keltirish mumkin. Abdulxoliq G'ijduvoniy hazratlari ham bor. Bu inson tasavvufning buyuk shaxslaridan biri bo'lib, O'zbekistondan chiqqan. O'zbekistondan chiqmishdir. Sa'di Shirozi hazratlari. Sa'di Shirozi hazratlarining go'zal so'zlari bor. Shunday fazilatli bir hayot yashaginki, vafot etganingda insonlar quyosh botdi, bir yulduz so'ndi deb senga rahmat yog'dirib yod etsinlar. Muhammad Sodiq hazratlarini ham ortlaridan quyosh botdi, yulduz so'ndi deb mehr bilan, muhabbat bilan yod etishyapti. Sevgili muhabbatli yod ediyorlar. Ariflar, olimlar, ma'rifatga erishgan haq do'stlari foniy hayotlardan keyin ham irshodlarda davom etadilar. Bahouddin Naqshbandiy hazratlarining vafotlariga 400 yildan oshdi. Ya'ni 500 yilga yaqinlashib qoldi. Imom Buxoriy hazratlari esa ancha avval yashaganlar, ammo ularning asarlari hozirgacha o'rganilmoqda. Davom etmoqdadir. Bu Shayx Muhammad Sodiq hazratlari faqatgina bir olimgina emas, shu bilan birga ahli tasavvuf ham edilar. Ya'ni zohiriy ilm bilan botiniy ilmni birlashtirgan edilar. Hikmat sohibi edilar. Alloh rahmatiga olsin, joylari jannat bo'lsin. Inshaalloh do'stlari ularning o'rinlarini bosishga harakat qilishadi. Tutmaya g'ayrat edarlar. Sevanlarni va talabalarni tavsiyamiz, muxlislariga va talabalariga maslahatimiz faqatgina ilm bilan cheklanib qolmay, irfonga ham erishmoq kerak. Ya'ni zehn bilimlarning arxivi bo'lib qolmasdan uni qalban his qilish kerak. Qalban his qilinganidagina banda janobi haqni unutmaydi.
Shunda banda doimo Janobi Haq bilan birga bo'ladi. Xollaridan irfon ufurib turadi, ilmni yetkazishga urinishadi. Zohiriy bilim bilan botiniy bilim birlashgandagina inson kamolatga erishgan bo'ladi. O'zbekiston shunday baxtli diyorki, olimlar, fozillar tuprog'idir bu yer. Shuni ham aytishimiz joizki, shu foniy osmon ostida o'zlaridan yaxshi nom qoldirib, abadiyatga ketgan solih bandalari naqadar baxtlidirlar. Alloh taolo ularga muhabbat ko'rsatdi. Alloh taolo ularga muhabbat ko'rsatgach, insonlarga ham ularni muhabbatli qilib qo'yadi. Alloh rahmatiga olsin, joylari jannat bo'lsin. Shu yo'ldagi talabalari ham ko'payaversin. O'zbekiston bilan bir qatorda butun islom olamiga ham yordamlari tegaversin inshaalloh. O'zbekistonla beraber bütün İslam dünyasını irşad ederler inşallah. Yani tasavvuf ruhun kemale ermesidir. Tasavvuf ruhunun kemalge erişidir. Cenab-ı Hak Ali İmran suresinde şunday merhamet kılgen, Allah'ın dostlarını tasvirlegen, Allah'ını tik turgen, oturgen ve yan başlagen hallarda esleydigen. Ayeti de tefekkür kengeyed. Dunyoning yaralishini tafakkur qilishadi, chuqur o'yga cho'mishadi. Ey Robbim, sen bu olamni shunchaki yaratmading deyishadi. Bizni jahannam azobidan asra deyishadi. U tiriklikdagi eng oliy martabadir. Bu olamda yashar ekanlar o'zlaridagi ilm bilan, irfon bilan xalqni irshod qilishadi. Irfonda da xalqni irshod etadilar. Islomni anlayıp muhtojlikka yechim islomni tushunib yashab tushuntiruvchi olimlarning bo'lishidir. Faqatgina bilimning o'zi kamlik qiladi. O'sha bilimlar bilan ularni yashab ko'rish kerak va o'sha ilmlar bilan irshod qilish kerak. Amalda qo'llash lozim. Hozirda eng ko'p shunga muhtojmiz. Bugungi kunda afsuski islom to'g'ri talqin qilinmayapti. Albatta, islom huzurdir, muruvvatdir, mehrdir. Islom odamiylikdir. Masalan, o'tgan asrga nazar solsak, Birinchi jahon urushi bilan ikkinchi jahon urushida 70 million inson vafot etdi. Qaysi vijdon bunga rozi bo'ladi? Bugungi Suriyadagi holat ham shunday. Demak, bugun eng ko'p rahimdil insonlarga ehtiyoj bor. Afsuski, qalblardagi mehr tuyg'usi quridi. Hozirgi kunda islomda bunga juda ehtiyoj katta. Janobi Haq Rahman va Rahim zotdir. Marhamati cheksiz. Rasululloh alayhi salam ham Rauf va Rahimdir. Uzodning ham marhamatlari cheksiz. Demak, musulmon inson o'ta rahimli bo'lishi kerak. Dunyodagi ishlarda o'zini mas'ul deb hisoblashi kerak. Quyosh kabi eng qorong'u joylarni ham yoritishi kerak. Yomg'ir kabi baraka bo'lishi, rahmat bo'lishi, o'zini o'ylaganidek barcha musulmon birodarlarini o'ylashi kerak. Hatto g'ayrimuslimlarni ham. Ularni hidoyatga erishishiga sababchi bo'lishi kerak. Ya'ni haqni kutayotganlarga haqni bildirishi kerak. Shu orqali halovat topishi kerak. Janobi Haq marhamat qiladi. Ana shunday qilib, odamlar ustidan guvoh bo'lishingiz va rasul ustingizdan guvoh bo'lish uchun sizlarni o'rta ummat qildik. Musulmon odam islomni yuzaga chiqarishi kerak. Yuzaga chiqarsa, qiyomat kunida Rasululloh alayhi assalom bunga shohidlik qiladilar va inshaalloh shafaatlarga oladilar. Bizga inshaalloh shafaat etecek. Efendim, demin bahsettiğim müsterşidi irşat. Bugün tabii zamanla biraz bir fetret devri oldu. Boya aytganimdek, irşat. Hazırki devr huddi fetret devri kabi oldu. Bu fetret devrde köpçilik İslam'ını unutup koydu. İnsanlarga İslam'ını tekrar düşüntürüp, anglatıp, Uzbekistan'ı yine evvelki halatı keltirişi zarur. Yani, ko'proq insonlarning yanada rahmdil, yanada marhamatli bo'lishlariga erishish. Chunki o'zbeklarning ota-bobolari shunday bo'lishgan. Butun dunyoga rahim va marhamat yoyishgan edi. Ya'ni Imom Buxoriydan buyukroq olim yo'q bu dunyoda. U O'zbekiston tuproqlaridan yetishib chiqqan. Bahouddin Naqshbandiy hazratlarining va boshqa ulug' zotlar, Abdul Xoliq G'ijduvoniy va yana boshqalar Abdülhalik Güzevani Hazretleri ve emsalleri. Biz Özbekistan'ı seviyoruz. Biz Özbekistan'ı yakış görmemiz. Birimiz ular bilen. Biz İslam tarihinden 1000 yıl evvel o yerlerge geldik. Sizler o şey yerde kaldınlar. Biz bu cihattan bir milletimiz, bir hıl insanlarımız, belki dilimizde lahca farkı vardır ama sözlerimiz birdir. Aynı. En büyük ihtiyaç
bu ehlullah'ın, Allah dostlarının, hak dostlarının kitaplarına yeni baştan neşretmek. En katta ihtiyaç ehlullah'larının, Allah dostlarının kitaplarını başıdan neşir kıldırır. Özbek halkı oşa ata babalarının maneviyatını oşa kitaplardan bilişsin, düşünüşsün. Özleri hem ata babalarının yoludan ketişsin. Şu arkali Allah'ın yardımı kelsin. Biz Allah'a bendelik kılsak, Allah'ın yardımı bizge yetedir. Fatiha surası da senge gine ibadet kılamız ve senden gine yardım surayımız deyip keltirilgen. Biz kançalik bendelikini doğru kılsak Cenab-ı Hak'tan şunca yardım keledir. Alimler ko'p bo'lgan vaqtida olamga nur, baraka o'sha tuproqlardan tarqaldi. O'zbek va shunga yaqin tuproqlardan tarqaldi. Shuning uchun o'zbeklar bizning o'z birodarlarimizdir. Ming yil ayro bo'ldik, endi yana birlashyapmiz. Butun o'zbek xalqi haqqiga duodamiz inshaalloh. Yine şimdi birleşiyoruz. Bütün o'zbek xalqiga qarshi duo ederiz inshaalloh.